Həmən gəsələm ortaqlar məsmoğlu və bugünkü videoda siz bilən tort pişirəmiz. Bir neçə gün oldun, qoşnumga tort pişirib verudum, 51 yaşqa kirganiga. U lekin u tortdi ingredienti ozgina boshqacha edi, lekin juda ham shirin, qulupnoylar bilan, keyin ichidagi hamma narsasi, testasi, hamma narsasi shunchalik zo'r chiqdi, og'zingizga erib ketadiganday chiqdi. Lekin bugun siz bilan ko'p kanadislar ko'pincha o'zlari pishiradigan uyda tort pishiradigan usulini ko'rsatmoqchiman. Sizga ham qiziq bo'lsa kerak. Bu mana shu korobka 1 dollar turadi va bundan siz xohlagan pirojnilar qilsangiz bo'ladi. Masalan, bizda ko'pincha pirojni qilganingizda chiqmaydi, bir xil payt nimadir kamayib qoladi, nimadir ko'payib qoladi. I o'ylaysiz, nimaga menga chiqmayapti bu pirojni? Nima uchun to'g'ri kelmaydi? Umuman chiqmaydi deysiz-ku. Bu ingrediyentdan konkretli chiqish kerak. Bu meni oxirgi korobka kam 4 ta geldim, 3 tasini ishlatdim. Bittasi qoldi Canada number 1 deb yozib qo'yibdim mana bu yerga. Siz bilan bugun shuni tayyorlaymiz. Tak, bu yerda bizda yozilgan 250 ml suv 1 cup Kanadada cup ishlatiladi. Cup deganimizda bir chashka deyiladi, 1 cup bir chashka. Menda uje bor, mana bunaqa o'lchasa bo'ladigan uzr juda ham anaqa o'lchasa bo'ladigan 1 cup anovlarim bor. Tak. Ingredientlardan suv yoki sut. Bizda sut bor. Keyin tuxum, 3ta tuxum kerak ekan i yog' kerak ekan. Menda uje moy bor. Так что и undan tashqari men YouTube'da ko'rdim. Agar siz sour cream qo'shsangiz, smetana ekan, ruschasiga smetana, sour cream qo'shsangiz, yumshoq mana pirojnilarga smetana, bir qoshiq smetana qo'shsangiz, xamiri shunchalik umuman suxoy bo'lmas ekanda. Shuning uchun o'tgan safar qilganimda zo'r chiqdi. Keyin bizda formochka bor. Taram. 2 ta olmagan ekanmanda. Afsuski 2 ta olmagan ekanman. Bittasini endi ishlatamiz. Keyin bizda mana bunaqa har xil bo'yaydigan narsalar bor. 4 ta tuxum, 3 ta emas, 4 ta ishlataman bu safar. Prosta 4 ta tuxum ishlatgim keldi. I mana bu bilan keyin bezaymiz. Birinchi o'rinda qiladigan narsa bu конечно, duxovkani qizdirib qo'yish kerak. Men har doim ovqat bironta pishiriq pishirganimda nima uchun meni pishiriqlarim yaxshi chiqmas ekan degan har doim fikr kelardi. Har doim bironta любой pishiriq pishirganimda hech qachon duxovkani qizdirib qo'ymas ekanman. Duxovkani qizdirib qo'yish kerak. I bu 180 gradusda pishirilar ekan. Men 180 gradusda pishiraman. Lekin 180 gradus qizdirib qo'yilgandan keyin duxovka ochsangiz 180 gradus bo'lish kerakda. I duxovka issiq duxovkaga xohlagan narsa zo'r pishar ekan. O'sha narsa sekreti. Так, endi keling siz bilan boshlaymiz. Так, manaqa приборimni olib keldim, чтобы tuxumlarni aralashtirish uchun. Ozgina aralashtirish kerak. Keyin bunga biz smetana qo'shamiz, sour cream. Faqat smetanani bir qoshiq, kattaroq qoshiqni qo'shish kerak ekan. Endi biz yog'da prosta berdi vegetable oil deyilgan yarim chashka. Yarim chashkamiz где-то 125 ml bo'lar ekan. Menda yarimi sariyog', yarimi oddiy yog' bo'ldi, chunki deganda o'sha internetda ko'rganimda endi bir 1 cup solinadi. Endi sutim borligi uchun sut soldim. A tak suv solsangiz ham bo'ladi. Uje duxovkam ham tayyor bo'lib qoldi. Tak, bularni soldik. Eng oxirgi narsa, muhim narsa. Ah,
Endi oxirgi narsa qoldi. Bu bizda formaga solamiz. Bu uje non-stick, lekin yopishib qoladigan bo'lsa, sizda formangiz ichida ichiga ozgina sariyog'ni aralashtirib yuborasiz, keyin sosis bo'ladi. Lekin men solishim shart emas, chunki bu uje non-stick. Non-stick degani o'sha yopishmaydigan. Tak. Mana sanda olish kerak edi. Taram. Da, yetadi. Endi yana bitta sekreti bor ekan. Buni mana qilib urish, mamda qilish kerak birinchi, keyin urish kerak ekan mamda qilib, tashlash kerak ekan. Sizlar uchun 10 sekund o'tgan bo'lsa, men uchun 40 minut o'tdi, chunki agar ikkita boya aytganimda ikkita kruglik anaqam bo'lganda, idishim bo'lganda, ikkalasini ham birdaniga 20 minut ichida pishirib olgan bo'lardim. Afsuski, bittagina bo'lganligi uchun birinchi bittasini pishirdim, keyin ikkinchisini pishirdim. Ko'rib turganingizdek, ikkita formam tayyor bo'ldi. Bittasi faqat o'yilib qoldi, chunki tarelka qo'ydim, tarelka yopishib qoldi tarelkaga, shuning uchun shunaqa. Lekin zato ikkita forma, ko'ryapsiz, chotki formalar chiqib keldi. Даже kesishim ham shart emas. Endi bugun erindim, to'g'risi o'zi boshidan qismi bo'ladi, lekin bu erinchoq tort bo'lyapti. Так что mana bu вообще 1 dollar turam, 1.5 dollar turam. Ma bu 7 dollar turadi. Qizeta adashmasam. I mamnaqa narsam bor. Shtobimda chiroyli qilib chiqish uchun. Bu tort o'zi просто sizlar uchun qilinyapti. Ko'rsatish uchun. O'zi kesmoqchi edimda, anaqa ozgina kesib, chunki agar kessiz, ravni chiqar ekanda, lekin chiqishi yo'q. Endi mana shuni biz просто ichiga surkaymiz. Endi keyingi safar o'sha kesadigan narsamni topsam, zo'r qilib chekkalarini kesib, ko'proq boshqacha bunaqa tayyordan emas, o'zim nachinkasini tayyorlab, fruktlar bilan qilsam bo'ladi. Bu просто ko'rsatmoqchi edim. Masalan, agar Bronkshin tug'ilgan kuni bo'lib qolsa, tort olib borishingiz kerak bo'lib qolsa, masalan, narsangiz bo'lmasa, tuxum bilan sutingiz bo'lsa, mana shu korobkangiz bo'lsa, bo'ldi, shuni shunaqa tayyorlab, nachinkasi ham o'zi nachinkani boshqa narsadan qilmoqchi edim, topolmadim. Hech qisi yo'q. Boshqa chunki mana dash korobkasi demayotgan, mana shuni ishlatinglar deb tepasida mana berdim. Так что bu oddigina как пирожное degan bo'ladi. Ustiga buni qo'shsam qo'shaymikan, yo'q, bilmadim. Tamali. Ozgina qo'shsak bo'ladi. Mana shunaqa top chiqdi. Sizlarga yoqdimi yo'q, bilmadim. Buni endi men yeb ko'raman. Choy qilib, choy damlab, choylar bilan men o'ylayman, agar masalan uyda biron narsa shirinlik yegisi kelgan vaqtda 20 minutingiz vaqtingiz bo'lsa, shuni shu narsani shuna tayyorlab qilib yuborsangiz bo'ladi. Bu video sizga yoqqan bo'lsa, Bronkshiga jo'natishni unutmang, like qo'yishni unutmang i подписаться qiling. Agar videolarim yoqayotgan bo'lsa, like qo'yishni unutmang umuman i boshqalarga jo'natishni. Chunki qanchalik ko'p videolarimni boshqa odamlarga tarqatsangiz, shunchalik meni motivatsiyam ko'payadi-da, i kommentariya yozishni ham unutmang. Motivatsiyam ko'paysa, ko'proq video qilaman. Bu video sizga yoqdi degan umiddaman. Keyingi videolarda ko'rishguncha.